Barchaga salom. Afsuski o'sha kun keldi. Bu meni Liverpool bilan xayrlashishimning birinchi qismi. Mavsum tugagach, men Liverpoolni tark etaman. Aytishim shart. Men bu klubni bu qadar kuchli deb taxmin ham qilmagan edim. Bu shahar, bu insonlar hayotimni bir bo'lagiga bo'lib qoldi. Liverpool bu shunchaki futbol klubi emas, bu hissiyot, tarix va o'zgacha ruh. Oilamizni bir bo'lagi bo'lmaganlarga buni so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi. Biz muhim sovrinlarni yutib, uni birgalikda nishonlar edik. Birgalikda eng og'ir kunlarni yengib o'tdik. Men bilan klubda birga bo'lgan barchaga tashakkur bildiraman. Ayniqsa sobiq va hozirgi jamoadoshlarimga. Muxlislarga minnatdorchiligimni bildirish uchun so'z topa olmayapman. Karyeram davomida yaxshi va og'ir kunlarda yelkama-yelka turdingiz. Buni hech qachon unutmayman. Doim qalbimda saqlayman. Ketish doim mushkul. Menga hayotimning eng zo'r onlarini taqdim etdingiz. Doim sizlardan biringiz bo'lib qolaman. Bu klub men va oilam uchun uyimiz bo'lib qoladi. Barchangizga rahmat. Sizlar sababli hech qachon yolg'iz emasman.